Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozir assalomu alaykum. Biz Sardor Mamadaliyevning klipiga keldik. Klip jarayonida yuribmiz hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzimsizlar, charchamasizlarmi, qilinmasdan? Sizga keldingizmi? Ha, klip jarayonlarini ozgina olaylik deb keldik. O'zingizlar yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Charchamasizlar. Rahmat. Mana nima? Qana klip olinyapti? Sardor Mamadaliyevning yangi kliplarini hozir ustida ishlayapmiz. Men o'zi kliplarga suratga tushmayotgan edim, lekin turmush o'rtog'imning do'stlari bo'lganliklari uchun rozi bo'ldik va mana birgalikdami yo o'zingizlar? Marat aka ham oxirida finalda chiqadilar, lekin asosan rolim Alisher Uzoqovdan. Ular mani akam rolini ijro etyaptilar. Alisher Uzoqov ham shu yerda ekan, ketdik. Milana bilan birgalikda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Klipda tushayotgan ekansiz, shu haqida ozgina Sardor akam backstage qilyapmiz endi klipdan oldingi holat. Qatti intervyu berayotganmiz aytinglar. Backstage Sardor Mamadaliyev klipiga. Hop. Sardor bilan navbatdagi bir ijodiy hamkorligimiz. Omad tilab qolaman. Iloyim bu ham xuddi birinchi klipim tushganimdek kamida shunaqa omadli bo'lsin. Yaxshi mavzuda qo'shiq. O'zi ko'pincha ota-onalar nomidan yoki bo'lmasa ota-onalar nomiga shu kelin-kuyov tomonidan yoki bo'lmasa farzandlariga atalgan qo'shiqlar bo'lardi. Endi bu mavzu akasi bir singlisiga bir baxt tilagan holda qo'shiq aytayotgan ekan. Yaxshi mavzu, albatta xudo xohlasa biz xalqimizning xizmatida xudo xohlasa Sardorjon shu qo'shiq bilan hali ko'p xizmat qilsalar kerak deb o'ylayman. Endi akalar ham zakazga menimcha chaqirishadi endi buni. Klipda qanday rolda ijro etyapsiz? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Akada? Aka rolda. Aka bo'lib. Aka, ha, aka bo'lib sinimizga baxt tilagan holda Shahzoda xon Muhammedova rol ijro etyaptilar. Bosh rollarda desak ham aka rolda bosh rolida. Shunaqa bo'lsa kerak, akaning nomidan aytilyapti-yu qo'shiq. Nima deb o'ylaysiz, bu hit bo'ladigan qo'shiqmi? Hozirdan o'zingiz prognoz. Hozir bir nima deb bo'lmaydi, qiyin hozirgi vaziyatda qo'shiqlarga baho berish albatta, lekin mavzu jihatdan haqiqatdan bir nima deydi, hali bir qo'l tegmagan bir mavzuga qo'l urilgan. Yaxshi mavzu, xudo xohlasa menimcha xalqqa manzur bo'ladi deb o'ylayman. Xalq o'zi baho beradi. Xalq o'zi baho beradi. Bizning bahoyimiz albatta yuqori. Sardor ijodini hurmat qilamiz. Omad tilab qolamiz do'stimizga. Rahmat katta. Davom etamiz. Shu yerdamiz. Demekin shunga bezovta qilmasak bo'ldi. Yo'q, yo'q. Kekras hozir syomka jarayonida. Qanday qo'shiq? Qaysi qo'shiqqa klip olyapmiz? Bu qo'shiq madiz har bitta shu o'zbek qizlarimizga, kelin bo'layotgan qizlarimizga tilla uzuk muborak, oq liboslar muborak. Raqqosalar ham turibdi. Raqqosalarimiz mana. Chiroyli raqslar qo'yishyapti. Qayerdan, qaysi raqqosansiz? Parizodan qizlar. Parizodan shogirdlari endi. O'zi bilan birga yuradi. Parizoda guruhpasining qizlari. Qanaqa bu hozir syujetini ko'rganimiz yo'q. Biz hozirlar kelib qoldik. Syujeti shu Alisher Uzoqov kelinimiz akasi Marat bilan Shahzoda geroy-geroyinalarimiz. Shu endi chiroyli bir yaxshi kun, yaxshi kundan. Qachon premyera bo'lishi mumkin? Montajimiz rahmat. Shu montajimiz tugashi bilan bir hafta. Bir yil bo'ladimi? Bir yilmi? Emas, bir hafta. Mana shu hafta. Ha, shu hafta. Xudo xolasa. Oxirgi kadrlar olinyaptimi yo boshlandi? O'rtasidan. Shu bir necha kunlardan so'ng, bir necha haftalardan so'ng premyerasi sizdan kutib qolamiz ekan unda. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Azizlar. Tilla uzuk, ha? Tilla uzuk muborak singlim. Vo. Aka akalar nomidan shu yerda bitta gap qo'shamiz. Oh. Tilla uzuk muborak. Tilla uzuk muborak singlim. Oh. Yo'q, lekin oh bu safar. Yo'q, bu safar. Bu safar salana qaradim. Nima deydi? Noodatiyroq. Men o'zim ijodimdagi. Rok sistemalar qachon? Rok sistemaga ham vaqt topamiz. Gap yo'q. Rokki yomonlar bor, lekin. Zo'rlari bor. Kutamiz uni. Ramstein. Hozir assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Kelib olardik. Klip to'g'risida nima deya olasiz? Klip
YouTube'da falan etiketini tanıyordu. Red'de var, red kamerayı koyul kaldım. Klipler aslında kamerada alınırken. Profesyonel bir kamera şu olsa gerek benimce. Şun çoğunluğum işle yaptı. Bitti. Klipke şun çoğunluğum işle yaptı. Klip ciddiyem kızı kalbim. Arakumun kızı. Uz geçe uzun nüması var. Faizim. Faizde. Klip очень интересный. Проходит в очень красивом месте. Играют самые лучшие актеры. Будут самые лучшие певцы. Ждем выхода клипа с нетерпением. Обязательно. Sebepsiz bugün gülemem, en sahip.